Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Kirib kelgan Ramazon barchalaringizga muborak bo'lsin. Tabriklayman. Ro'za tutish mobaynida qorinda dam bo'lishlik, turli noxushliklar seziladi. Shuni tabiiy sharoitda uyda qanday hal qilsa bo'ladi desa, barchamizga ma'lum va mashhur bo'lgan arpa badiyon urug'i. Hatto teri kasali bo'lib barchaga qichishayotgan odamga ham tavsiya qildik va ularga hatto biz oshga ham solyapmiz ozgina, ya'ni bir chimdimdan oshga solyapmiz. Usiz ovqat o'tmayapti. Uydagilar hammasi shunga o'rganib bo'ldi dedi. Har qanday ziravor sotuvchiga borsangiz, arpa badiyon urug'i bor, sirop. U hazmni yaxshilaydi, asabni tinchlantiradi, yurakni ham tinchlantiradi, yuragi o'ynayotganlarga ham va hazmni yaxshilaydi. Shuni men sizlarga tavsiya qilib qolaman. Agar bolalar orqaga tashlab yig'layotgan bo'lsa, qornidan bo'layotgan bo'lsa, emadigan bolalar onasi iste'mol qilsa yo qaynatib damlab ichsa, boladagi narsa albatta qoladi. Ya'ni bolaga bergan bilan bolaga ozgina berish mumkin, biror qoshiq, lekin onasi ichsa nihoyatda yaxshi ta'sir qiladi. Shu narsalarni, yangiliklarni Telegram kanalimizda yoritib bo'lamiz. Obuna bo'linglar va savollaringizga baqadar imkon ilmiy asosda javob berishga harakat qilamiz. Salomat bo'linglar.